Hozir men sizga ko'rsatmoqchi bo'lgan 7 xil ko'rpachani hali hech qayerda ko'rmagansiz. Narx qiziq bo'lsa, videoni oxirigacha ko'ring. Bu ko'rpachamizga qanaqa nom qo'ysa bo'ladi? Izohlarda yozib qoldiring. Yangicha dizayndagi ko'rpachamiz, uzunligi 3,5 metrli, o'zi bilan bir xilda yostiqlari bor. Ichida porolonli yostiq, yaqinroqdan ko'rsat. Bu ko'rpachamizdan yana 4 xil цвет i bor. Xuddi shu ko'rpachamizni серый цвет i, elektr цвет i, moviy цвет i. Siz bu ko'rpachani hali hech qayerda ko'rmagan bo'lsangiz, videoga like bosib qo'ying. Moviy цвет i, молочный цвет i. Uzunligi 3,5 metrli, paxtasiz holatdagi ko'rpachamiz narxi 450 ming so'm, paxta solingan holati 630 ming so'm. Bir dona yostig'imiz narxi 160 ming so'm, g'ilofini narxi bir donasi 110 ming so'm. Доставка miz O'zbekiston bo'yicha bepul, buyurtma berish uchun quyidagi raqamlarga murojaat qilinglar. Ko'rpachalar sizga yoqqan bo'lsa, videoga like bosib qo'yish esdan chiqmasin.